Xo'p, shu chiroyli joylar ekanmi? Shu zo'r joylar ekanmi? Assalomu alaykum. Shu zo'r joylar ekanmi bu yerlar? Simni tiqadi. Zaten haligi Matizda ko'rganimiz boshqa sim. Buni qara, u qattiqda, bu bularcha bu. Bu biz ko'rgan. Video singan apparatini olib beraylik. Mana bozorga qolib ketadi. Uyga tashlab qo'yasan-da sen. Ha, uyim zapas bilan uyda olsin. Ishona, telefon ham qolib ketgan. Telefon. Telefon sigara dedi. Yere tabesiz bo'ldi. Yo'q, quloq bor haligi. Go'sht ham kerak emas dedi. Aka, ishda 6 kilo go'sht turibdi aka. Ko'rgan chiqadi ichida. Billo. Liqichiramni u go'sht. Rozi bo'lasiz, qarang, mashinani. Qayta qilib qo'ysa bo'ladimi? Bo'laradi aka. Narsani olishyapsiz, piyozga kelib ketdi, nima kelyapti? Go'sht yedi keladi, mana yedi keladi. Internet ishlayapti, lekin nima chiqmayapti o'sha, bilay nima. Bo'yda chiqyapti. Bo'yda. Rahmat aka. Xo'p, akalar, ko'rishamiz. Mashinam pastda, aka bilan ketib olamiz.